kerak va jamoadagi asosiy kreativga o'zi javob berishi talab etiladi. Atletikoda ham albatta yo'qotishlar bor. Pablo Barrios jamoaning asosiy yarim himoyachisi, bu uchrashuvni o'tkazib boryapti, lekin nisbatan kamroq. Va Ademola Lookman bugun mana shu yigit ham o'zini ko'rsatishga harakat qiladi katta o'yinda. Qishki transferlar oynasida olib kelindi u. Futbolchi deb juda ko'p ta'riflandi, lekin tan olish kerak, Xulian Alvaresning ya'ni ikkinchi davra boshlangandan beri hozircha marotaba kamida murojaat qilamiz. Chunki Atletiko va Barselona ishtirokidagi uchrashuvlar emotsiyalarga boy bo'lishi o'ziga yarasha. Mana Barselona tarkibi ko'rib turganingizdek biroz baribir deb ko'rsatilyapti, lekin aynan yarim himoyada to'p oldirilishi oqibatida mana shu hujum yuzaga keldi. Endi Koke to'pni olib qo'yyapti va Atletikodan navbatdagi hujum ko'ramiz. Griezmanndan ajoyib pas. Simeone zarba va Garcia. Fermin Lopez, Olmo, Yamal va uning uzatmasi yo'q. Avvalgi Atletikodan farq qildi. Bu safar ham mana ko'ryapmiz, nisbatan hujumkorroq o'ynayapti va Garcia! To'p darvozaga kirmadi endicha va Lookman hisobni ochmoqda, qadrli do'stlar. Bir katta bo'sh zonada Barselona futbolchilari tezlik bilan himoyaga qaytishdi, lekin hali ham bo'lsa qanotlarda bo'sh zonalar bor. Aynan shunda foydalanishga harakat qilyapti Atletiko. Yaxshi uzatma. Griezmann zarba va gol! Olmodan pas va zarba bo'ladimi? Mana zarba va darvoza ustuniga to'p tegib qaytmoqda. Ikkinchi zarbaga yo'q, imkon berishmadi. Tartib buzilayotganligi pand berib qo'yapti ko'p vaziyatlarda ularga. Yana ofsayd yo'q, chunki o'z maydonidan yugurib chiqdi Giuliano Simeone. Simeone 3-3 vaziyat. Simeonedan pas. Xulian Alvares va Kunde. Ana Olmo zarba yo'lladi va tezroq harakat qilsa hali ham bo'lsa imkoniyat bor deb o'ylayman Barselonada va yana ofsayd ushlash hozir xatoga yo'l qo'yishdi Griezmann. Ko'proq paslar bilan kombinatsiyalar orqali bo'layapti. Yana Simeonedan pas va Alvaresdan ham pas. Lookman zarba va gol 3-0. Eslasangiz kerak, aynan Camp Nou'da bo'lgan edi. Zaxiradan tushgan Sörlot 90+ daqiqalarda g'alaba gol nur bergan edi. Hozir Barselonaning hujumi. Eric Garcia zarba. Va muxlislardan yana bosim bo'la boshladi. Yamal ajoyib uzatma o'ylab topdi Ferran Torresning zarbasi va Juan Musso. Ya'ni hujumga ixtisoslashgan futbolchilar kam. Bu taraflama Atletikoda ham, ya'ni zaxira imkoniyati ham yaxshiroq. Baena, Sörlotlar bor. Yaxshi imkoniyat. Fermin zarba va bu safar Juan Musso. Simeone markazga noaniq bo'ldi pas va yana bitta qarshi hujum, ofsayd yo'q. Qarshi hujumga o'zi Barselona o'tayotgan bir pallada to'pni olib qo'ydi Atletiko va mana bunday pas Lookman. Balde 3 daqiqa vaqt qo'shib berildi birinchi taymga. Balde zarba va Juan Musso. Yana qarshi hujum tezlikda o'tkazib qo'yyapti Balde va Lookman. Pas Alvares zarba va gol 4-0. Nimalar bo'lyapti bugun Metropolitanoda? Mana bu pas hozir xavfli bo'lishi mumkin. Ruggieri zarba va Garcia qutqarib qoldi. Pas asosiy vaqtning esa mana so'nggi daqiqasi boshlandi. Juliano